Assalomu alaykum do'stlar. Bugun navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Ya'ni videoni ustiga rasm qo'yish, muqova qo'yish. Inglizchada thumbnail qo'yish o'rganamiz. Mana Canva saytiga kiramiz birdaniga. Kirdik. Har doimgidek poyskdan ingilizchalab thumbnail yozib qidiruvga beramiz. Yozuvda thumbnail bo'ladi, thumbnail o'qiladi. Shuni mana chiqib keldi. O'zini razmerlari bilan tayyor bular. Bemalol xohlaganingizni olib, o'sha qanaqa video tayyorlagan bo'lsangiz, o'sha mavzusiga qarab to'g'ri keladiganini qo'yib yozuvlarni almashtirishingiz mumkin. Mana bir ikkita namuna qilib ko'rsataman. Va oxirida o'zim ham bitta videomga tayyorlayman. Birga tayyorlaymiz, aniqroq. Hozirgi hozir qani pastroqqa tushaylikchi, nimalar bor ekan. Fitness bo'yicha bor ekan, har xil sayohatlarga ham yaxshi yaxshi mavzular bor ekan. Musiqa. Ha, mana buni ko'ramiz. Bog'bon, bog'dorchilikka to'g'ri kelar ekan, bog'bonchilikka. Internet sekin ishlayapti. Bu Canva sayti hech qanaqa prilojeniyasiga chet qilinmaydi. Promo sayt orqali montaj ham ish qilinadi. Shuning uchun internet bo'lishi shart. Bu saytdan foydalanish uchun buni yozuvlarda uchiramiz. Bog'bonchilik. Bog'bonchilik. Pastda nima yozsak bo'ladi? Bu shu bog'lar, bog'bonlik haqida, har xil ko'chatlar ekish haqida videolar tayyorlaganingizda mana shu narsa chiroyli chiqar ekan. Tayyor dizayn qilingan. Faqat shu yozuvlarni o'zingizda videongizni nomiga qarab nomlaysiz. Yo'q, bo'lmaydi u kun. Bilsa bo'ladi, bog'bonchilikda qanaqa mavzularda video tayyorlasa bo'ladi. Daraxtlarni changlatish, balki gullarni ham changlatish deyish mumkin. Mayli, daraxtlarni changlatish deb yozamiz. Misol uchun yozi qilinyapti bular. Mana buni yozuv kerakmiz, buni olib tashlaymiz. Ikkalasi ham ortiqcha ekan.
Mana tayyor chiroyli muqova bo'ldi. Videoni ustiga qo'yadigan rasm chiroyli. Qaytamiz orqaga. Yana boshqacha mavzularda ham qilib ko'ramiz. Dam olish haqida ham bor ekan. Mana bu nonushta pishiriq pishirgan qizlar uchun yaxshi narsa ekan. Mana shuni qilib ko'ramiz. Lekin mana shu har xil shirinliklar pishirishga ham talab katta, tomoshabinni ko'p bu yo'nalishda. O'zimizda O'zbekistonda uchramiz antiqa nonushta deb buyoqqa chizsak to'g'rilaymiz. Yana ozgina tortsak mana bo'ldi. Uni o'chirib tashlaymiz. Tepadagini pastga ham bir nimadir yozamiz. Bu faqat siz uchun. Normal bo'ldi lekin. Bu ham bir variant. Yana ko'ramiz. Mana buni ham ko'rsatdim. My top baking. Internet sal sekin ishlayapti. Sal. O'chirib tashlaymiz nimalarni. Rasmlarini. O'zimiz alohida bitta yasab ko'ramiz. Hozir bir o'zimni videomga bitta yasayman. Shu bahonada. Thumbnail. Hamma tushunadigan qilib aytadigan bo'lsak, shu videoni ustiga rasm qo'yishdi. Mana videodan lavhani screenshot qilib olganman. Endi shu razmerga to'g'rilaymiz. Boshlasak bo'ladi. Tekst. Biz tanlaymiz. Shu bo'ladi. Ko'raylik chiqasini olardi. Joylashtirib o'rniga yozamiz.
YouTube. YouTube'da. Blogerlik. Şunu düşünmedim. Demek ki bunda özgürlük kaldı sürekli. Joylaştırıp görelim ki. Şu YouTube'da blogerlik dersimizde birinci kısmını resmini koyup tayyorlayabiliriz. Yapmış. Lavhasını. Kızılga büyüsek çağrıga bitirme yaptı. Görelikçe ve onların yokluğu sanmıştıramız. Tekst koştuk hazır. Biraz verin sakat tartırırsak. Maksat demesem. Rengini okka büyük görmemiz mi? Sarı zamansın bir görse özü çıkıp geladı. Yaxşı. Şimdi onlarda işte köprü kılıyor. İkisini uçuralım. Qayerga qo'ysak ekan, uncha o'xshamayapti-da ko'rinish. Boshqatdan yozamiz. Birinci katlar durup alıp geliyorsak böyle. Uncha yaxshi chiqmayapti. Orqasiga orqa fon beramizmi? Shunda qilamiz. Hozir mana elementlarga kirdik. Shunda har xil shakllar bor. O'shandan qo'yib ko'ramiz. Internet juda sekin ishlayapti bizda.
Ya bu sal qirrali, qirrasi yo'g'idan topish kerak hozir. Yumshoqroq burchagidan. Hozir ko'ramiz. Pastroqda mana. Pakazat ise bor ekan. Ko'payib ketib qoldi hozir ham bitta qoldiramiz. Bu orqa fon bo'lib turadi. Yozuvlarim yaxshi ko'rinadi shunda. Yozuvlarni qanday chiqarardi? Bu boshqa ish bajarar ekan. Hozir qaysidir tugma edida. Hozir topaman. To'g'rilab turaylik. Endi rangini ham almashtirsak bo'ladi. Albatta qizil bo'ladi. Hozir yozuvni tashqariga chiqaramiz. Mana bo'ldi. Endi yaxshi chiqdi. Bo'ynagidan ko'ra ancha yaxshi menimcha. Endi pastidan ham maqsad so'zini yozsak mavzusini. Bu YouTube'da bloggerlik video darsi nomi, darsliklar nomi, bu maqsad shu kirish qismi. Kechiramiz. Boshlanishiga sal vaqt olar ekanda qo'l kelishib olguncha hamma instrumentlarni ishlatishni o'rganguncha keyin juda tez bo'lib ketadi bular. Photoshopni bilmaydiganlar uchun bizga o'xshagan professional emaslar uchun juda ham qo'l kelar ekan bu sayt. Agar Photoshopni yaxshi ishlasangiz, Photoshopga bundan ham ko'ra ko'proq imkoniyatlar bor. Shu shrift yo'qdi menda. O'chirib tashlaymiz uni. Razmerini to'g'rilab olsak. Endi qayerga, qaysi tarafga joylashtirsak ekan buni? Sal yumush qilamiz. Ko'p bo'lib ketdimi? Ko'p bo'lib ketdi. Shu normal. Endi rangini o'zgartirsak. Aybga olmaysizlar, men dizayner emasman. Qo'limdan kelgancha qilyapman. Ko'rsatyapman, ammo o'zini didiga qarab tayyorlaydi. Endi video darslik, birinchi video darslik bo'lgani uchun endi
Agar Rishodga panjara belgisi bilan bir raqamini qo'ysak, muqovamiz tayyor bo'ladi, Xudo xohlasa. Pencere bir. Rengini uzatırız. Xeyirge qo'ysak pastroq qo'yamizmi yo balandda turishi kerakmi? Oqqa bo'yamiz, yaxshi. Yaxshi ko'rinar ekan. Ya unchalik o'xshamayapti. O'zi hamma joyga qo'yib ko'raversa o'zi bir yaxshi joy chiqib qoladi. Yoqadigan. Mana shahar normalligi o'xshayapti mana. Mana azizlar tayyor bo'ldi ablushkamiz. Muqova. Mana endi uni saqrant qilamiz, skachat qilamiz. Internet juda ham sekin ishlayapti. Aybga buyurmaysizlar. Muhimi shu mana shu ko'rsatmoqchi bo'lgani mana shular edi. Mana buni skachat qilamiz. Keyin videoni ustiga qo'yaman bu rasmni. Ko'rishguncha omon bo'ling. Keyingi darslargacha. Xayr.